Bu Ho'oponopono metodikası bu işe bugünkü dersimizle başlayalımız. Bu da halese demi zor tanı. Kupçilikte ovoz yakşı, kupçilikte zor işleri yaptı. Demi bu yolu bugünkü efirimizle başlayalımız inşallah. Ve bugünkü efirimizde sizlere bir adıya malumotlarım cüdeyem acayip bu lade. Demi sizlere sabır bir mahçuman bana kaçından beri kuzet asılam. Kupçilik yenge koşul geldi bor. Bizne ilik marotaba kuzet ayot geldiler hem bor. Kaminana kaçondan beri derslerini dinleysiz, kaçondan beri derslerimizde katnaşıp kel moktasız. İltimos, cevaplarını izohlarda yazıp yuboring. Kaçondan beri bizni derslerimizde dinleysiz, kaçondan beri bizni derslerimizde iştirak edip kel moktasız. Men yangi, aha, demek bitti okuçu yangi iken, yaxşı. Hop, 5 gün buldu yol muydu? Pol geldiler de çim. Men bir yıldan beri kuzatıp katnaşkenman. Aha, assalamu aleyküm ustoz, bir hafta buldu. Sizin tingle yapan zor. 2 haftadan beri, bir yıldan beri yenge koşuldum. Bir ay buldu kuzatıp borgan men, bir hafta Mart ayından beri. Aha, cüde yakşı. 3 aydan beri, ben ikinci yedik yedi yaptım. Men 2 ay buldum. Oldu. Grupunu terk ettim kim miydi? Hop, yaxshi, demek ko'pchilik mana oldindan kuzatayotganlar ham bor, yangi o'quvchilar ham bor. Xo'p, yangi o'quvchilar diqqatiga men o'zimni tanishtirib o'tmoqchiman qaytadan. Demek Kamina parapsixolog, onyosti bo'yicha ishlovchi murabbiy, psixolog Jahongir Ahmadov bo'laman. 5 yildan beri aynan psixologiya yo'nalishini ichidaman. 5 yildan beri psixologik ilmlarni insonlarga berishda davom etyapman. Shu paytgacha kamida 7000 taga yaqin insonga dars berganmiz. 5000 tadan ziyod natijalarimiz bor va mana shu 5000 tadan oshiq natijalarimiz kundan kunga ko'payib bormoqda. Va shu kungacha kamida 10 taga yaqin elektron qo'lyozma kitoblarni ham yozishga muvaffaq bo'lganmiz. Demi, bugün ben sizlere beradigan ma'lumotlarimdan bu Ho'oponopono metodikası bo'ladi. Nima uchun ben Ho'oponopono dersini ikkinchi marotaba sizlarga o'tib bermoqchiman. Buni asosiy sabablardan biri, birinchi patokdan keyin, men birinchi patok darslarini yakunlaganimdan keyin ko'pchilik o'quvchilarimda ajoyib o'zgarishlar bo'ldi. Masalan, deylik, pulsizlar pullik pulga ochilishdi, munosabatlarda muammosi bor o'quvchilarim munosabatlarni tiklab olishdi. Xullas, har taraflama yuqori darajadagi natijalarga ega bo'lishdi va shu tarafdan ham bu kursimiz ancha muvaffaqiyatli va samarali kurslardan biriga aylandi. Xo'p, bugun sizlar bilan nimani o'rganamiz? Ho'oponopono metodikasi sirlari, muammolarni yechish oddiy va sodda uslubda ishlatish, istalgan muammoga mos tushadigan metodikani siz bilan birgalikda o'rganib chiqamiz inshaalloh. Demak, tayyor bo'lsanglar plus ishorasini bosib yuboring va shunga qarab bugun darsimizni davom ettiramiz. Tayyor bo'lsangiz plus ishorasini bosib yuboring. Ko'pchilik kutgan dars bugun. Bugun juda ham ko'p mavzularda suhbatlashamiz Ho'oponopono haqida. Xudo xohlasa. Demek 140 da okuç kuzatı yaptı. Cüda soz. Yaşı, pilus. Men şu kursda kop neticeler giriştim. Hatta sayokatke çıktık durmuş ortam bilen zor. Super, tabrikliyimiz. Demek, kopçilik tayyor iken boşladık. Bismillah'da. Hop, bugünkü dersimizde gepleşedik yanımız Ho'oponopono metodikası. Hoş, bu Ho'oponopono metodikası oza aslında nima? Qanday ma'noni bildiradi, qanday qilib kashf etilgan. Xo'sh, Ho'oponopono metodikasi bu xotirani tozalash, ya'ni kim aynan sizni xotirangizdagi salbiy voqealarni tozalash hisoblanadi. Deylik, bu o'chirish degan ma'noni ham bildiradi. Masalan, deylik, sizni xatoingizni, ichingizdagi blokingizni o'chirish degan ma'nolarni ham bildiradi Ho'oponopono uslubi. Xo'sh, aynan bu uslub gavayalik o'sha yerdik maxsus mana shu uslub bo'yicha ishlaydigan insonlar tomonidan kashf qilingan. Asosiy kashfiyotchi Mornix Nalamuku Simeoni, lekin dunyoga mashhur bo'lishida, dunyoga tanilishida mana shu uslubni eng katta xizmatni doktor Joe Vitale amalga oshirdi.
Sir filmida ko'rganingiz, boshida sochi yo'q bo'lgan inson doktor Joe Vitale o'zini chegarasiz hayot deb nomlangan kitobida aynan uslub haqida gapirib bergan. O'zida amaliyotda sinagan, avvalambor bu uslubni mazmunini, mohiyatini tushunib yetishiga anchagina vaqt kerak bo'lgan. Aynan doktor Joe Vitale'ni o'shanda bu uslubni asosiy mashhur bo'lishiga sababchi bo'lgan inson Ihya Lakya Hyu Lin janoblari hisoblanadi. Aynan Ihya Lakya Hyu Lin mana shu uslubni dunyoga mashhur bo'lib ketishini ta'minlagan insonlardan biri va o'z amaliyotlarida aynan Ihya Lakya Hyu Lin ruhiy kasalliklar shifoxonasiga boradi shifokor sifatida. O'sha yerga borgandan keyin deylik kasallar bilan uchrashmasdan ularni mana buni shaxsiy kasallik varaqasi desak, shaxsiy kasallik varaqasini shunchaki ko'rish orqali davolashga kirishadi. Tasavvur qilyapsizmi? Zamonaviy dunyoda aynan kasallar bilan uchrashmasdan shunchaki ularni kasallik varaqasini olib, shunchaki mana shu to'rtta ibora: men seni sevaman, iltimos meni kechir, men juda afsusdaman, achinyapman, men seni yaxshi ko'raman. Mana shu to'rtta iborani takrorlash oqibatida shaxsiy o'tmishini tozalab, shifoxonadagi kasallarni davolashga muvaffaq bo'ladi. Avvalambor shifo Allohdan. Lekin Ihya Lakya Hyu Lin mana shu metodikani amalda qo'llash asnosida katta natijalarga ega bo'ladi. Dastlab mana shu ruhiy kasalliklar bo'limiga boshqa shifokorlar ham qaytadi. Keyinchalik o'zini bemorlar juda vahshiy tutgan bo'lsa, mana shu doktor kelgandan keyin, mana shu Ho'oponopono metodikasini qo'llagandan keyin o'sha yerdagi kasallar o'ziga kelib qolishadi. Bir so'z bilan aytganda tinchlanib qolishadi va tinchlanib qolganlaridan keyin bemalol ularni davolashga kirishadi va kamida o'sha 6 oy uzog'i 1 yildan keyin kasalxona yopiladi. Mana shu bo'limi bitta ham kasal qolmaydi. Tasavvur qilyapsizmi? Aynan Ihya Lakya Hyu Linga savol berilganda bitta javobni aytadi: men aynan mana shu shifoxonaga kelib qolishimga sabab bo'lgan shaxsiy o'tmishimni, shifoxonaga kelib qolishimga sabab bo'lgan ongimdagi bloklarimni tozalash orqali harakat qildim degan javobni beradi. Ya'ni inson hayoti davomida deylik qaysidir joyga borsa, qandaydir voqeani his qiladigan bo'lsa, qandaydir voqea uni boshiga tushadigan bo'lsa, avvalambor ichki dasturlari, ichki fikrlari sabab bo'lishini doktor Ihya Lakya Hyu Lin aynan mana shu tajribasi orqali insonlarga ulashib qo'ydi. Bu bilan nima demoqchiman? Inson avvalambor o'zidagi bloklarni tashqi muhitdagi javobini ko'radi. Masalan, deylik, kamina pul yo'qotishdan qo'rqadigan bo'lsa, shuncha odamning ichidan faqat kaminani o'g'ri tunashi mumkin, pulimni yo'qotib qo'yishim mumkin, shunchaki pulsiz qolib ketishim mumkin. Nimaga? Chunki bu kaminani ichimdagi qo'rquvlarim va mana shu qo'rquvlarim sababli natijalarim ham shunga yarasha salbiy tarzda aylanib ketishi mumkin bo'ladi. Aynan Ho'oponopono metodikasida ham shu narsalar o'rgatib kelinmoqda. Demak, bu metodika juda sodda. Atigi 4 ta fraza, 4 ta iboradan tashkil topgan. Tepada aytib o'tdik bu iboralarni. Endi e'tibor bering, eng murakkab muammolardan biri oilaviy munosabatlardagi og'riqli jarayonlardir. Masalan, deylik, mana shu Ho'oponopono taktikasida ishlagan insonlarni ko'pchiligi oilaviy munosabatlarni yuqori darajaga ko'tara olishdi. Pik nuqtasiga ergashtira olishdi. Qo'rquv, ko'pchilik insonlar hayotda doimo qo'rqib yashashadi va buning oqibatida cheksiz imkoniyatlar eshigini yopib qo'yishadi. Aynan Ho'oponopono metodikasi orqali siz qo'rquvlaringizni ham yengsangiz bo'ladi. Pulsizlik, ishlar yurishmasligi, tushkunlik, kasallik, hamma-hammasi bilan ishlab borsangiz bo'ladi. Aytishingiz mumkin, shuncha raskopka, gipnotik seans, yana yangi uslublar turganda Ho'oponopono metodikasi eskirmadimi? Ko'pchilik psixologlar eskirdi deb aytayapti deyishingiz mumkin. Yo'q, eskirmadi bu uslub. Eskirmaydi ham. Uslublar hech qanaqasiga eskirmaydi. Shunchaki amaliyot qilish kerak. Bizni insonlarimiz shunaqa bir iskuvar bo'lib ketishganki, ya'ni yangi metodikalarni, yangi uslublarni ortidan quvib yurishadi. Lekin eskilaridan oldinlari ko'proq samara olganliklarini unutib qo'yishadi. Shunday ekan, albatta ishlaydi. Demak, ushbu uslub bizga qanday yordam beradi degan savollarni berishingiz mumkin. Ho'oponopono metodi orqali siz hayotingizdagi istalgan muammoni bartaraf eta olasiz
İnşallah va guvohiga ham aylanasiz. Bu metodika orqali qanday ishlaydi? Bu metodika, masalan, deylik, siz 4 ta iborani takrorlashingiz orqali ichingizdagi bloklarni transformatsiya qiladi. Transformatsiya qiladi degani o'zgartirish kiritadi. Masalan, deylik, oldin siz pulsizlikdan tushkunlikka, tashvishga tushib yurgan bo'lsangiz, mana shu metodikani amalda qo'llagandan keyin ichingizdagi hissiyotlar birdaniga o'zgaradi. Masalan, deylik, metodikani amalda qo'llash jarayonida o'zingiz ham sezib borasiz. Ya'ni ichki hissiyotlaringiz o'zgarayotganligini. Shunday ekan, faqatgina sizdan takrorlash qoladi xolos. Tushunarli-ya? Faqat takrorlasangiz, faqatgina mana shu 4 ta iborani bloklarga nisbatan aytsangiz bo'ldi. Qolgan taraflama bloklaringiz sekin-sekin yechilishni boshlaydi. Ayniqsa bu uslub genetik dasturlar bilan ishlashda qo'l keladi. Genetik dasturlar ajdodlardan o'tgan dastur. Masalan, deylik, ajdodlaringizdan o'tgan dastur. Boylar o'g'ri bo'ladi, yevreylar razil bo'ladi. Deylik, pul topish qiyin. Pulni ortinga bosib qo'ymasang, sen yashay olmaysan. Mana shu kabi bloklar agarda sizni ota bobolaringizdan o'tgan bo'lsa, bularni ham yechishda qo'l keladi bu metodika. Va kasalliklar, kasallik o'zi bu nima? Kasallik bu vaqtida e'tibor berilmagan ruhiy buzilishlarning ko'payishi. Ya'ni kim? Sizning ruhiy buzilishlaringiz juda ko'p bo'lgan, sizning ichingizda negativlar juda ko'p bo'lgan, natijada mana shu negativlar ko'payishi oqibatida sizda kasallik jarayonlari paydo bo'lgan. Pul dasturlari va oilaviy munosabatlar. Masalan, deylik, sizning oilangizda muammolar bo'layotgan, pulga doir problemalaringiz hali tugamayotgan bo'lsa, aynan mana shu uslub orqali siz muammolarni yechsangiz bo'ladi. Tushunarli-ya? Aynan bu uslubni ishlash prinsipi qanday? Sizda mana blok bor, negativ blok. Bu negativ hislarni olib keladi. Negativ hissiyotlarni siz Ho'oponoponini 4 ta iborasi: "Men seni sevaman, iltimos meni kechir, men juda afsusdaman, achinyapman, men sendan minnatdorman." Hozir joylarni aralashtirib aytdim, lekin farqi yo'q. Mana shu 4 ta iborani tinimsiz salbiy hissiyotingizga qo'llash asnosida hissiyotlarni o'zgartirasiz. Rokirovka, ya'ni transformatsiya bo'ladi. Mana shunday qilib transformatsiya qilib hissiyotlarni o'zgartirganingizdan keyin ichingizdagi salbiy emotsiyalar o'chiriladi. Salbiy emotsiyalar o'chgandan keyin albatta sizning hayotingiz o'zgaradi. Bizning hayotimizdagi to'siqlar, bizning hayotimizdagi muammoli vaziyatlar aslida salbiy hissiyotlar hisoblanadi. Bu uslub bittada o'sha salbiy hissiyotlarga boradi, salbiy hissiyotlarni o'zgartiradi. Tushunarli-ya? Dastur o'zgarsa, ichingizdagi salbiy hissiyotlar o'zgaradigan bo'lsa, natijalar ham sizda o'zgarishni boshlaydi. Endi e'tibor beringlar, bloklarni insonlar quyidagi 3 ta qadam orqali yaratishadi. Hayotimizdagi bloklarni tasavvur qiling, fikrlar. Bizni ongimizga keladigan har qanday fikr katta kuchga ega va mana shu fikrlar orqali ham biz bloklarni yaratamiz. Undan keyin diqqat kuchi. Masalan, hozir darsni diqqat bilan tinglayapsiz, bilim olyapsiz. Lekin diqqat kuchingizni salbiy vaziyatga qaratsangiz nima bo'ladi? Masalan, pulsizlikka, masalan, kasallikka o'sha narsalar ko'payib ketadi. Chunki siz fokus, konsentratsiyani yomon narsalarga qaratyapsiz. Ko'ryapsiz-a? Ikkinchi qadam. Uchinchisi hissiyot. Siz salbiy fikrlasangiz, diqqatingiz salbiy vaziyatda bo'lsa, bu avtomatik tarzda ichingizda salbiy hissiyotlarni paydo qilishni boshlaydi. Tabiiyki, sizning ichingizda salbiy hissiyotlar paydo bo'lgandan keyin hayotingizda ham salbiy vaziyatlar yomg'iri paydo bo'lishni boshlaydi. Uchta qadam. Fikrlar, diqqat kuchi hamda hissiyot. Mana shu narsalar ko'pchiligimizga band beradi aksariyat hollarda. E'tibor bermaymiz shu jarayonlarga. Demak, Ho'oponopono uslubi juda sodda, oson, kuchli va natijali. Aynan mana shu uslub orqali siz boya aytganimdek, muammolarni ildizi bilan yo'q qilib tashlasangiz bo'ladi. Tasavvur qiling, shifokor doktor bemorlar bilan gaplashmasdan turib, ularni davolasa. Ularga qo'l tekkizmasdan, dori yozmasdan, bizni shifokorlarimiz, men hurmat qilaman hammasini, borganingizda tabletka yozishi mumkin, sizni tekshirishi mumkin, lekin o'sha yerdagi gavayalik doktor, ixiologiya xyulin hech qanday tabletkalarsiz
o'sha insonlarni davolanishiga sababchi bo'lgan. Tasavvur qilyapsizmi? Shunchaki 10 yoshli programmasini o'zgartirish orqali inson o'zidagi ichki programmasini o'zgartirsa, nimalarga qodir bo'lishini aynan mana shu yerdagi metodni natijasi orqali isbotlab qo'yishgan. Bundan hayron qolsa ham bo'ladi, albatta, lekin 10 yoshli programmalarni bilgan insonlar hayron qolmaydi. Tushunarli. Ho'oponopono metodikasining asosiy mazmuni aytib o'tganimdek, bu o'tmishdagi xotirani tozalash, o'tmishingizdagi har qanday musorlarni, o'tmishingizdagi har qanday salbiy vaziyatlarni yo'qotsa bo'ladi inshaalloh. Men juda afsusdaman, achinyapman. Iltimos meni kechir, men seni yaxshi ko'raman, men senga minnatdorchilik bildiraman. Bir kunda o'sha bloklaringizga 15 daqiqa ertalab, kechqurun 15 daqiqa mana shu taktika bo'yicha ishlab borsangiz bo'ladi. Masalan deylik, men juda afsusdaman, pulga doir blokingiz bor, men juda afsusdaman, achinyapman. Iltimos meni kechir, men seni yaxshi ko'raman, men senga minnatdorchilik bildiraman. Men juda afsusdaman, achinyapman. Iltimos meni kechir, men seni yaxshi ko'raman, men senga minnatdorchilik bildiraman. Shu zaylda siz bloklaringizga nisbatan atiga takrorlash orqali mana shu uslubni qo'llasangiz bo'ladi inshaalloh. Va takrorlashlaringiz bir kun emas, bir kun, deylik, amaliyotlarni to'g'ri bajarsangiz, sistema bo'yicha harakat qiladigan bo'lsangiz, bloklaringizni yo'qotadi. Endi ko'pchilik mendan so'raydi, xo'p, shunchaki takrorlash orqali 4 ta iborani qanday qilib bloklarni yechamiz? Qanday qilib bloklarni yechsa bo'ladi deyishadi. E'tibor bering. Mana shu ho'oponoponodagi 4 ta so'z. Men juda afsusdaman, achinyapman, iltimos meni kechir, men seni yaxshi ko'raman, men senga minnatdorchilik bildiraman so'zlari ma'lum bir to'qimaga va zariyatga ega. Masalan deylik, kimdir sizni so'kadigan, kimdir sizni tanqid qiladigan bo'lsa, albatta o'zingizni yomon his qilasiz. Demak, bu so'z kuchi deyiladi. Aynan mana bu ho'oponopono iboralari ma'lum bir to'qima va zariyatlarga ega dedik. Sizni ichingizga neyron darajasida kirib, dasturlab ongingizni, ya'ni o'sha dasturlaringizni o'chirishga qaratilgan. Buni istig'for desak ham bo'ladi. Inson istig'forni qanchalik ko'p aytadigan bo'lsa, ichki negativlarni, ichki bloklarni oson va yengil tarzda yo'qotishi mumkin. Lekin bitta tarafi bor. Agarda siz buni formulaga qo'yib ishlatmaydigan bo'lsangiz, hech qanaqa natijalar sizda sodir bo'lmaydi. Tushunarli. Aynan bu ichingizdagi hissiyotlarni o'chiradi, salbiylarini va ijobiylarini yanada kuchaytiradi. Bu metodika orqali O'zbekistonda natijaga chiqqanlar bormi? Juda ko'p. Masalan, mana ho'oponopono kursimda birinchi patokda o'qiganlar bo'lsa, marhamat o'zingizlarni bildiringlar izohlarda. Kim ho'oponopono kursimda o'qidi va natijaga chiqdi, iltimos mana bu guruhimizga yozib yuboringlar o'z natijalaringizni. Albatta, mana shu kursimda o'qiganlar bo'lsa kerak, guruhimizda kuzatayotgan bo'lishi kerak. O'ylaymanki, hozir yozib yuborishadi erishgan yutuqlarini. Xo'p, admin yozib bering iltimos. Hozir 4 marotaba takrorladim mana shu iboralarni. Agarda bilim olish uchun boringizni bermasangiz, ilm sizga hech narsani bermaydi. Eslab qolish qiyin emas. Hozir 4 marotaba takrorladim kamida. 4 marta. Hozir sizlar jertva obraziga tushib, ya'ni qurbon obraziga tushib, mendan so'rayapsizlar, yozib bering. Yo'q, yozib bera olmaymiz. Eshitish kerak bu narsani yaxshilab. Siz uchun siz hayotingizni o'zgartirish xohlaysizmi? O'zingiz harakat qilishingiz kerak. Siz uchun birov harakat qilishi kerak emas. Shuni bilib olinglar. Tushunarli. Kamida 4 marotaba hozir aytib o'tdim sizlarga. Iboralarni takrorlab, ataylab takrorladim. Eslab qolishsin, yozib olishsin deb. Shunaqa. Xo'p, demak, hozir natijalarni ko'ramiz. Men o'qidim, natijaga erishdim. Qanday natijaligini yozib yuboring. Bosh og'rig'idan qutuldim. Ha, mana natija bosh og'rig'idan qutulibdilar. Men o'qidim, juda ko'p natijalarga erishdim. O'shani aytib yursak, hamma muammolarimiz hal bo'ladimi? Yo'q. Buni formulasini bilmasangiz hal bo'lmaydi. Buni o'zini aytishni formulasi bor. Men ichki eskirib ketgan ko'nglimni tagida qolgan eski gaplarni chiqarib yuqordim. Men natijaga chiqqanman, sovg'alarga ochildim, qurilish kuchaydi uyimizda. Hamma narsa kelyapti. Mana navbatdagi natijalarimiz. Xo'p. Demi pul keldi, ish taklif qilishdi, daromadli. Men o'qimadim, YouTube'da ko'rib qo'llayapman. Alhamdulillah, menda natijalar yaxshi. Xo'p.
Yoshim kattada yo'q, yoshingiz kattaligi bahona bo'lmaydi. Siz o'zingizni chegaralab qo'ygansiz. Har qanaqa vaziyatda bir nima desam ekan, mani yoshim katta deb cheklov qo'ygansiz. Unda yoshingiz katta bo'ladigan bo'lsa, hamma narsaga cheklov qo'ysangiz, hech narsaga erisha olmaysiz. Yosh kattalikka qaramaydi bu narsa, tushunarli-ya? Bunaqa cheklov qo'ymanglar o'zinglarga. Demak, ustoz, men ham natijaga chiqqanman. Zo'r. Men 2000 dollarga ochilganman. Mana natija bomba natijalar. Keyin i oilam tiklandi. Mana ikkinchi natija. Ko'ryapsizlar-ya? Formulasi qanaqa? Baxtim ochilishi uchun qanday qo'llayman? Buni hozir oxirida aytaman. YouTube'da ko'rgandim, lekin sal tushunmagandim. Rahmat kattakon, sizga yaxshi tushuntiryapsiz. Formulasini aytib berasizmi? Juda super metodika. Men tizza og'rig'idan shifo topganman, alhamdulillah. Qalam mashqi bilan 4 iborani ishlatganman. Juda zo'r, super. Hop, demin. Ustoz, men juda ko'p natijalarga chiqyapman. Savdolarim uchun ham, uyimdagi muammolarim ham tez va oson bo'lyapti. Bu iborani aytmasam bir nimani yo'qotgandek bo'laman. Mana, ko'ryapsizlar, bizani kurslarda o'qiganlar, mana shu birinchi potokni natijalari, o'quvchilarimdagi o'zgarishlar. Shuni takrorlasam bosh og'rig'idan qutulaman. Va'da bermayman, qutulasiz deb, chunki Allohdan hammasi, biza metodikani o'rgatamiz. Endi e'tibor beringlar. Nima uchun bizni birinchi potokimizda o'qigan insonlarda natijalar juda ko'p bo'ldi? Buni asosiy sababi bu o'quvchilarimiz formulani bilib olishdi. Bu o'quvchilarimiz bilimni ichiga kira olishdi. O'shaning uchun ularda ajoyib natijalar boshlandi. Xo'p, agar tayyor bo'lsanglar, men Ho'oponopono bo'yicha yana ozgina fikrimni aytaman. Xo'p, Ho'oponopono taktikasini, Ho'oponopono metodikasini nimalarga qo'llasa bo'ladi? Kimdandir ranjigan bo'lsangiz, kuchli nafrat, kuchli qalb og'rig'i, pulsizlik, tushkunlik, kasalliklar, ishlar bitmasligi, kasallik, yana aytganimdek, yana boshqa har qanday hayotingizdagi jarayonlarga qo'llasangiz bo'ladi, inshaalloh. Masalan, deylik, hayotingizda qaysidir ishingiz bitmay turibdi. O'sha ishga Ho'oponopononi qo'llasangiz bo'ladi. Bu metodikada eng bir ajoyib tarafi, instruksiyasi oson, ya'ni bajarish juda oson, lekin ichki sirlari bor buni ham. Agarda mana shu sirlarini qilmasangiz, agarda sirlarini bilmasangiz, ming urinsangiz ham foydasi yo'q. Ko'pchilik kaminaga savol beradi. Ustoz, men Ho'oponopono iboralarini bir kunda 10 ming marta takrorlasam bo'ladimi? Va takrorladim ham, lekin mana shu takrorlaganimdan keyin hech qanaqa natija bo'lmadi. Siz agarda sirini bilmasangiz, 100 ming marta takrorlaysizmi, 10 ming martami, foydasi yo'q. Ho'oponopononi o'zini sirlari bor. Masalan, deylik, ayrim murabbiylar 10 ming marta takrorlasangiz, 30 kun qilsangiz, natijaga chiqasiz deyishadi. Yo'q, gap unda emas. Bu yerda ikkita muhim qilinadigan amaliyot bor. Mayli, birinchisini aytaman, mas'uliyatni zimmangizga olish. Agarda siz muammolar uchun javobgarlikni o'z yelkangizga, o'z zimmangizga olmas ekansiz, hech qanaqasiga natijaga chiqmaysiz. Chunki siz qurbon obrazida bo'lib turib, bu metodikani amalda qo'llasangiz, o'zgarish bo'lmaydi. Bu nima degani? Masalan, deylik, hayotingizda oilaviy kelishmovchiliklar paydo bo'ldi. Bu vaziyatda siz javobgarlikni turmush o'rtog'ingizni yelkasiga yukladingiz. Lekin qarz ikki qo'ldan chiqyapti, mana. Ko'ryapsizlar, ovoz ham mana shu ikkita qo'lni birlashuvidan keyin chiqyapti. Demak, bitta qo'l turmush o'rtoq, bitta qo'l o'zingiz. Bundan xulosa keladiki, o'rtada ikkalangizda ham ayb bor. Ya'ni aybsiz emassiz bu holat uchun. Demak, hayotingizdagi har qanday muammo uchun mas'uliyatni zimmangizga olib, bu uslubni bajarsangiz, sizda darhol ishlaydi. Lekin ayblovni boshqa birovga qo'yadigan bo'lsangiz, hech qanaqasiga ishlamaydi uslub sizda. Chunki siz avvalambor pozitsiyada o'zingizni tozalashingiz kerak. Dunyo mendan boshlanadi degan shiori bor bu uslubni. Ya'ni meni hayotimdagi har qanday vaziyat, meni o'y-fikrlarim, meni dasturlarim va mana shu dasturlarim oqibatida hayotimni yaratayapman. Masalan, deylik, siz o'zingiz kinoteatrga kirgansiz-da, kinoteatrda o'zingiz haqingizdagi filmni ko'ryapsiz. Ya'ni o'zingizni hayot yo'lingiz haqidagi avtobiografik filmni muallifi sizsiz. Tushunarli-ya? Demak, hayotingizda bo'layotgan har qanday o'sha epizodlar, har qanday ssenariylar sizni o'zingizni o'sha qalamingizga mansub va siz ssenariyga yozib qo'ygansiz buni. Hayotingizni rejissyori, hayotingizni asosiy me'mori o'zingiz hisoblanasiz.
tushunarli ya aynan bitta sirini aytdim sizga Ho'oponoponoda mas'uliyat va majburiyat o'z zimmangizga olinishi lozim o'shanda metodika sizda ishlaydi tushunarli ya demak bugungi darsni mana shu joyida tugatsak ham bo'ladi deyarli man sizlarga ajoyib joylargacha ma'lumot berdim kamida 25 daqiqa va endi sizlarga aytadigan fikrlarim bor xo'p kim bizani mana shu Ho'oponopono 2 kunlik arzon kursimizda o'qishni xohlaydi bizani darsimizda o'qishni xohlaydiganlar bormi juda ham arzon narxi va ichida qo'shimcha bonuslar ham bor va natijalarimizni kanallarimizda qo'yib boramiz birinchi potokdan ko'plab o'quvchilarim natijaga erishganliklarini ko'rdingiz mana natijalarni yozib yuborishdi endi bugun ikkinchi potokni qabulini rasman ochiq deb e'lon qilmoqchiman 2 kunlik darsimni ustoz men 2 yildan buyon birovdan ololmagan 5000 dollarni 5 kun ichida oldim allohga shukur bunga sizni darsingizda o'qib natijaga chiqdim mana natijalarni ko'ryapsizlar juda ham zo'r super juda zo'r qayta o'qisak bo'ladimi bo'ladi qaytanga yana kuchli energiyada kuchli energetikada o'qiysizlar unaqa narxi yuqori emas bilasizlar o'quvchilarni o'ylab 2 kunlik qilib narxini juda arzon qilganmiz xo'p men juda ko'p natijalarga erishdim alhamdulillah Antaliyaga sayohatga chiqdik, pullarga ochildik va ijobiy energiyaga erishdim. Muammoga qarata aytib yuruvdim, o'zi yo'l ochiladi. Muammo hal bo'lishga oz qoldi. Man o'qimoqchiman. Assalomu alaykum, aytingiz, buyurib qabul qilasizlarmi? Demak, Ho'oponopono kursiga men sizlarni taklif qilaman, hurmatli o'quvchilar. Aynan Ho'oponopono kursimiz atiga 2 kunlik darsdan iborat. 2 kun bo'lsa-da sizlarga asosiy joylarni ajoyib joylarni o'rgataman 2 kun dars bo'ladi 1 kun faqat nazariya birinchi kuni faqat men sizlarga nazariy bilimlarni beraman bu yerda aytilmagan sirlari bor mana shu sirlarni sizga o'rgataman inshaalloh bu birinchidan ikkinchi kuni esa faqat amaliyot va shablonlar beraman shablon degani hayotingizdagi istalgan muammoga qo'llashni o'rgatib qo'yaman masalan deylik pulga doir muammo bor qo'llashni o'rgataman. Deylik, munosabatlarga doir muammo, unga ham qo'llashni o'rgataman va shablon beraman sizga. Shablon degani bitta misol keltiraman. Misollar bor, bir nechta bitta emas. O'sha misollarga qarab o'zingizni hayotingizda qo'llasangiz bo'ladi, har qanday muammoga va natijalarni ko'rasiz. Guruh holatidagi darslar, motivatsiya va qattiq qo'llik sizni kutib turibdi darslarimizda. Asosan onlayn, kechki mana shunday qulay paytlarda darsimiz bo'ladi, atigi 2 kun. Lekin yana bitta sirni aytmoqchiman, 2 kun bo'lmaydi, 3 kun bo'ladi. Chunki men sizlarni birinchi kuni tayyorlayman kirish qismga. Kirish qismda tayyorlab, ongilarni ikkinchi kunda dars bo'ladi, nazariy, 3-chi kuni amaliyot bo'ladi. 3 kunlik dars. Bu yerda 2 kun deganman, lekin 3 kun davom etadi. Mendan 1 kun bonus bo'ladi sizlarga. Xo'p, darslarimiz formati Telegramda onlayn tarzda mana shunday jonli chat, jonli energiya, jonli muhit, motivatsiya va ikkinchidan zapislar beriladi darslarni PDF va jonli efirlar. Uchinchidan arzon narxga qimmatli bilimlar va to'rtinchidan butun umrga dars sizda qoladi. Butun umrga darsni sizda qoldiraman. Hech qanaqa cheklov bo'lmaydi. Endi e'tibor beringlar. Ho'oponopono kursini asl narxi boshqalarda qancha? Boshqa murabbiylar kamida 500 dollardan o'rgatishyapti. Kamida. Mana shu metodikani o'rgatganda ham uni ichki sirlari, shablonlarini o'rgatishmayapti. Men o'quvchilarim bo'ldi, mana kursimda o'qiganlar aytishyaptiki, Ho'oponopononi o'rgatishgan, lekin bunaqa chuqur o'rgatishmagan, 500 dollar to'lab ham bunaqa chuqur ma'lumotga ega bo'lmagandim deb. Mana birinchi potokdagi kursimda aytib ketishdi o'quvchilarim ko'pchiligi. Xo'sh, hamma joyini aytdim, ma'lumotlarni berdim. Endi nima qolib ketdi? Narxi qolib ketdi. Qiziqmi narxi? Kimga qiziq? Kursimizning narxi. Boshqalar bizni qiziqtirmaydi, sizda o'qiymiz. Inshaalloh, rahmat, hurmat uchun. Kimga qiziq narxi? Ho'oponopono kursini. Menga, bizga, menga. Narxini ayting, narxi qiziq. Xo'p, o'rtoqlar. Hurmatli o'quvchilar, mana bilasizlar, men har doim o'quvchilarga har haftada 2 kunlik, kamida 3 kunlik arzon narxi cho'ntak bo'lib, lekin kuchli ilmlar qo'shiladigan, ilmlar beriladigan trening chiqaraman deb va'da bergandim. Va'daga vafo. 2 kunlik darsimiz, 2 kunlik mana shu Ho'oponopono darsimiz asl narxi 500 dollarga boshqalarda o'tilayotgan dars atiga 65 ming so'm.
20 ta o'quvchiga atigi 65 mingga sizlarga berib yuboramiz mana shu darsimizni 3 kunlik dars deyarli 1 kun bonus mandan sizlarga 65 ming so'mga qabul qilib olasizlar mana shu kuchli insightlarni kuchli bilimlarni nima deb o'ylaysizlar 65 ming qimmatmi yo arzonmi nima deb o'ylaysizlar qimmatmi arzonmi agar qimmat bo'ladigan bo'lsa qimmat deb yozing agar arzon bo'lsa arzon deb yozing agar siz uchun qulay narx bo'lsa qulay men uchun deb yozing zo'rsiz zo'rku arzon 65 ming zo'rku ustozda juda zo'r arzon hozir arzon zo'r ajoyib arzon qulay oltinga teng bilimni bepul beryapsiz aha demak odam sonini chegaralamang 20 ta kamida 20 ta ulgursanglar 20 ta endi ko'ramiz agar o'quvchilar yana ko'proq o'qimoqchi bo'lsa joylarni ajratib Man uchun super ustoz. Qayerga to'lasak bo'ladi? Hozir aytamiz to'lov qilinadigan manzillarni. Sizlarga qayerga to'lov qilishingiz kerakligini. Zo'r tezroq boshlaydik. Xudo xolisi boshlaymiz. Savollar bormi? Kurs bo'yicha kimda qanday savollar bor? Menga. Kurs bo'yicha qanday savollar? Qo'pini-qo'pini bo'yicha savollar bo'lsa beringlar. Agar hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, juda yaxshi. Xursand bo'lamiz tushunarli bo'lgan bo'lsa. Men Moskvadaman, iltimos, karta nomeri xudo xolisa beramiz. Chislosi aniqmi? Endi joylar to'lishi bilan sirasi u chislosini aniq qilamiz. Undan xavotir olmanglar. 50 ta bo'la qolsin ustoz, ko'ramiz vaziyatga qarab. Hozir o'zi 20 ta joy ajratyapmiz. Menimcha hozir talash bo'lib ketadi. Shuni sezyapman uje hozirdan. O'shaning uchun ertaroq harakat qilinglar, tezroq. Xo'p, ertaga yo'q to'lov qilaman. Metodika aytilayotganda nimani o'ylab turishimiz kerak va ko'z oldimizga nimani keltirib turishimiz kerak. Aynan shu sirlar darsni ichida bo'ladi. Xudo xolasa. Formulasini darsda aytasizmi? Ha, voy shuncha sizlarga yetdim ma'lumotlarni. Endi formulasi ham albatta darsda o'rgatiladi. U yoqdan xavotir olmanglar. Endi formulasini o'rgatmasam bu metoda g'alatida. Ertaga to'lov qilaman. Qachondan boshlanadi ekan? Aytamiz o'zimiz. Ustoz, men ham qatnashsam bo'ladimi? Yana ham ochilishni xohlayman. Bo'ladi. Siz menga video yuborishingiz kerak edi, aziza. Siz menga video yuborishingiz kerak edi. YouTube'da kecha sizni qo'shningiz yozib qoldi bizaga YouTube'da. Sizni holatingizdan, sizni natijalaringizdan shokda ekanligini, hayron ekanliklarini yozib qoldilar kecha. Men xursand bo'lib ketdim. Qo'shnimiz sizni kursingizga qatnashib, vashi o'zgarib ketdi. Biz ham hayron qoldik deb yozib yubordilar kecha. Screenshot qilib qo'yganman. Ya'ni hammamiz hayronmiz. Qanday qaysi kursingizda qatnashdi deb mendan so'rab yotibdi qo'shningiz. Bundan xursandman. Xo'p. Demak, ustoz Jon, sizdan cheksiz minnatdorman. Ta'zimdaman, biringiz yanada ziyoda bo'lsin. Ustoz, men raskop qilmoqchi edim, Hasanboyga aytib qo'ydim. Xo'p. Ertaga jo'nataman. Ha, jo'nating. 50 ming juda zo'r. 50 ming emas, 65 ming narxi. Narxini 65 ming qildik. Men 3 kun ichida to'layman. Hozir azginasini to'layman. Plastikda azgina edi. To'lovni qachon qilsak bo'ladi? Qancha tez qilsanglar shuncha yaxshi. Hozir mana bu zapislarni o'chiraman. Demak, zapislar o'chdi.